bugun biz olimmiz fozilmiz fuzalomiz olloh taolo bir holat qiladida esimizdan chiqib ketadi o'sha ilm chunki bugungi kunda boylik ilm mansab butun narsani egasi olloh bizda olloh taolo o'sha narsalarni taqdir qildi xohlagan olloh xohlagan muddat u bizda turadi bir qori bo'lgan ekan qori butun qur'onni mukammal yodlagandan keyin ustozni oldiga kelib fotiha surasidan boshlab to'liq qur'onni aytib bergan ekan ustozni oldiga fotiha baqara oli imron niso hammasini to nos surasigacha aytib beribdi bir yuz o'n to'rt surani qur'onni yana bir boshlab qo'yay fotiha surasini bir boshlab qo'yay aytib beray deb undan keyin bir duo qilamiz deb qur'onni boshdan oyoq aytib berganidan keyin bismillahir rohmanir rohiym alhamdulillahi robbil alamin dedida de to'xtadi de. ustozi aytar ekan ar rohmanir rohim desa arrohmanir rohim der ar ekan u yog'ini ayt olmas ekan qorini o'zi aytadi eslaganlarimga yodlaganlarimga qarayman bu buyog'i oppoq qog'ozda hech narsa yo'q men hozir o'zimga o'zim aytayotgandimki qur'onni boshidan oxirigacha aytib berdim bitta ham xato qilganim yo'q men zo'r o'qidim zo'r topshiriq topshirib qo'ydim deb ustozga deb yuragimdan o'tqazayotgandim alhamdulillah robbil alamin deyapman qur'onni bu yog'i yo'q deyapti Yok, <laughs> da, ey karı, ey şagırt, Lakin, giz, bu yog'i esimga yo'q eslayman deyman xayolimda yo'q xuddiinki oppoq qog'ozdek keyin yig'lab yubordim dedi shunda ustozimiz darrov bilib qoldilarda ey qori ey shogird siz yaxshi o'qidingiz lekin yaxshi o'qiganingiz zehningizda qolgani bu ollohni qudrati bu ollohni taqdiroti bunga banda kibr qilmasligi kerak bunda banda faxr qilmasligi kerak bunda banda o'zidan ketmasligi kerak chunki ilm boylik boshqa boshqa narsalar bu ollohni nazoratidagi narsalar shunda yig'lab yubordim <laughs> tavba qildim ollohdan kechirim so'radim duo qildim ustozimdan duo oldim yodimdagi esimdagi quronlar tiklandi dedi va yana har qayerdan o'qib ko'rdim qur'on tiklangan ekan bundan keyin yodlagan qur'onimga ki men kibr qilmadim dedilar haqiqatda bugun kambag'alni mensimay o'tmaylik u ham bir kun zamon uning qo'liga bir narsalar berib qo'yar bugun imkoniyatlimiz bugun o'zimizdan ketmaylik zamonni aylanishi bor muddatni tugashi bor bugun biz ilmlimiz bugun biz olimmiz bugun biz ikkita kitobni o'qib ko'rdik har qanaqa o'rtaga gap tashlamaylik olimlarimizni naqli bor fatvolar bor alloh taolo fazl va inom qilgan narsalar bor mana shunga qarab inshaalloh hayotimizni davom ettirsak alloh taolo xayrli barakali fazilatli qiladi inshaalloh shuning uchun biz bugun aytadigan gapimiz inson qanchalik olim bo'laversa ilmi shunchalik kam ekanligini biladi inson qancha puli ko'payaversa atrofidagilardan qancha kambag'al ekanligini biladi inson qashshoqlashib boraversa atrofdagilarning eng qashshog'i o'zi ekanligini biladi shuning uchun har bir narsaga mukkasidan ketmaylik alloh taolo taqdir qilgan chegara bor alloh taolo buyurgan chegara bor shuning uchun bugun biz farzandlarimizni ilmga o'rgataylik o'zimiz ilm o'qiylik ibodatda sobit qadam bo'laylik ibodatda bardavom bo'laylik olloh taolo biz bugun bizga bugun berib turgan narsalarda olloh taoloni oldiga erta qiyomatga borganimizda zaxira qilib qo'yaylik inshoolloh